Qaysi biri yutadi deb o'ylaysiz? Lekin poygani yomoni bo'lsa, nima deb o'ylaysizlar? Qaysi biri yutadi hozir? Dodge yutadi, Dodge. Sani fikring? Zo'r yutadi. Qaysi biri yutadi? Mustang, Mustang. Sizniki Nexia 2 yutadimi? Yo'q, jigarli, bu Buxoro-ku. Bu yerda nafaqat poyga qilish, balki gulish tilini ovoz chiqartirishimiz ham katta xato, gunoh bo'ladi. Hozir hammaga ko'rsatuvli. Shunaqa qilamiz. Videoni davomini oxirigacha maza qilib ko'ringlar. Buxoroyi sharif deb bekorga aytilmaydi. Dunyoda to'rtta eng muqaddas shahar bo'lsa, bittasi Makka, Madina, Quddus sharif va Buxoroyi sharif hisoblanadi. Butun dunyoni ilm, fan bo'yicha poytaxt hisoblangan. Dunyoni tebratgan olimlar, diniy ulamolar aynan mana shu Buxoroyi sharifdan chiqqan. Chet elga borganimizda eshitib tur. O'zbekmiz demaymiz, Buxoriymiz deymiz. O'shandagina tanishadi. Hamma buxoroliklarga tarqatib qo'yib, hozir bitta like bosib qo'y. Buxoroni Chingizxon bosib olgan paytlarida masjidlarni, madrasalarni birma-bir yoqib keladida, shu minorani oldiga kelib to'xtaydi. 40 ming askarni oldida boshi egiladi. Ya'ni bosh kiyimi tushib ketadi, hammani oldida uyalganidan chiqib ketadi. Hali hech qayerda boshi egilmagan bo'ladi. Shu minorani oldiga kelib boshi egiladi. Shuning uchun bu minora asl holatida saqlanib qolgan. Buxoro nafaqat O'rta Osiyo islom markazi, butun dunyoni islom markazi bo'lgan. Qadimda Buxoro islomning qubbasi deb atalgan, chunki bu yerda 360 dan ortiq masjid va madrasalar faoliyat yuritgan. Tasavvur qilyapsizmi? Ramzan Kadirov adalari Ahmad Kadirov ham aynan mana shu Mir Arab madrasasida o'qiganlar. Undan tashqari Shayx Muhammad Sodiq, Muhammad Yusuf hazratlari aynan mana shu Mir Arab madrasasida o'qiganlar. Mana shu madrasani arkasi ko'rasiz, bu shunchaki naqsh emas, Baqara surasi yozib chiqilgan deb eshitdim. Tasavvur qiling, dunyoni titratgan ulamolar mana shu yerda o'qib chiqishgan. Kalon masjidi Buxoroning eng katta 10 ming kishi o'qigan masjidi hisoblanadi. Butun dunyoni eng ilmli insonlari shu yerda bo'lgan. Ya'ni ilm fan markazi Buxoro bo'lgan. Shu qadar haybatli, shu qadar afsonaviy shahar, 2,5 ming yillik tarixga ega.